Assalomu alaykum azizlar. Bugungi mavzuimiz juda ham qiziq mavzu. Ya'ni ikkita universitetni taqqoslab ko'ramiz. Bittasi Toshkentdagi Moliya universiteti, bittasi Toshkentdagi Singapur menejmentni rivojlantirish universiteti. Demak, ikkalasida ham bir xil fakultet bor, ya'ni moliya yo'nalishi bor. Bank ishi va moliya yo'nalishi, buxgalteriya yo'nalishi, moliya Toshkentdagi Moliya universitetida ham xuddi shunaqa yo'nalishlar bor. Ana endi keling ikkalasini taqqoslab ko'ramiz. Moliya universitetiga kirish imtihonlari qaysi fanlardan bo'ladi? Adashmasam, hozir 5 ta fan qilib qo'yilgan, 5 ta fandan imtihon topshirib kirish kerak oliy o'quv yurtiga. Singapur menejment rivojlantirish institutiga bitta ingliz tili IELTS dan topshirish kerak va matematikadan yaxshi bo'lish kerak. Matematikani yaxshi bilish kerak ertaga Singapurskiga kirgandan keyin birinchi kursda matematika darsi bo'ladi va matematikadan imtihon bo'ladi. Agar shu imtihondan o'ta olmasa, ikkinchi kursga o'tkazilmaydi talabalar. Demak, ikkita fan: ingliz tili va matematika. Va bu yerda 5 ta fan. Kirishni o'zidagi farq. Bola bitta universitetga kirish uchun 5 ta fanni o'qib tayyorlangani yaxshimi yoki 2 ta fan bilan tayyorlanib universitetga kirgan yaxshimi? Mana bitta farq. Ana endi universitetga kirgandan so'ng, Moliya universitetida qanaqa bilimlar beriladi? Singapurskiy universitetda qanaqa bilimlar beriladi? Demak, Singapurskiy universitetida chet el standartlari bilimi beriladi. Ya'ni chet el universitetlarida qanaqa bilim berilsa, xuddi shu bilim beriladi. Chet eldagi talabalar qanaqa kitoblar ishlatishsa, xuddi shu kitoblarni bu universitetda talabalari ham ishlatadi. A Moliya universitetida qanaqa? Faqat o'sha nima deydi? O'zimizda mahalliy bilimlar, mahalliy beriladigan darslar, mahalliy bilimlar. Mana farqi. Agar chet el standartlarini bilimini bilgan inson hozirgi davrda qanchalik foydali va faqatgina mahalliy bilimlarni bilgan insonda qanaqa imkoniyatlar bo'ladi. Bu ikkinchisi. Endi keyingisi. Qanaqa o'qituvchilar dars beradi? Singapurskiy universitetida chet eldan kelgan, har xil davlatlardan kelgan o'qituvchilar dars beradi. Bu o'qituvchilar dars berishdan bir qator o'zini tajribasini ham ulashadi. Ya'ni o'sha qo'riga berilgan dastur asosida dars o'tadi va o'zining shaxsiy bilimlari, shaxsiy tajribalarini talabalarga ulashadi. Bu juda ham muhim. Ya'ni talabalarning dunyoqarashi kengayishi uchun ustozning dunyoqarashi keng bo'lgani juda ham muhim. Ana endi Moliya universitetida qanaqa o'qituvchilar dars beradi? O'sha ayrim o'qituvchilar bor, umuman chet elga chiqmagan o'qituvchilar bor. Chet elni hali ko'rmagan o'qituvchilar bor. Ular qanaqa tajriba bera oladi talabalarga? Demak, qarabsizki, faqatgina o'sha qo'liga berilgan dastur asosida dars o'tadi, undan uyog'iga o'ta olmaydi. Chunki o'zida shaxsiy tajriba bo'lmagandan keyin undan nariga o'ta olmaydi. Singapurskida shunaqa o'qituvchilar bor, shaxsiy biznesi bor. Shunaqa o'qituvchilar dars beradi. Mana shaxsan o'zim Singapur menejment rivojlantirish institutini bitirganman. Menga dars beradigan, biznesdan dars beradigan o'qituvchimiz o'zini shaxsiy biznesi bor edi. Mana darsdan tashqari tajriba ulashardi. Bu juda ham zo'r natija bergan bizga. Moliya universitetida bormi shunaqa imkoniyatlar? Menimcha unaqa imkoniyat bo'lmasa kerak. Agar hozir shuni ustida ishlashmayotgan bo'lsa, o'qituvchilar kollektivi, o'qituvchilar jamoasi qanchalik urvinini solishtirib ko'ring. Keyingisi. Ana endi tasavvur qiling, o'sha Moliya universitetini bitirdi talaba va Singapur menejment rivojlantirish institutini bitirdi talaba. Ikkita talaba qo'lida ikkalasida ham diplom bor. Ikkalasi deylik O'zbekistonda Toshkentda bir yaxshi joyda ishlamoqchi. Deylik bir qaysidir bankka ishga kirmoqchi yoki moliya yo'nalishi bo'lsa, moliya vazirligiga, moliya mana kaznachestvo deymiz, kaznachestvolarga ishga kirmoqchi yoki qaysidir tashkilotda moliya bo'limiga ishga kirmoqchi. Ana endi ikkala talaba ham tasavvur qilaylik, bitta joyga borib rezyume topshirishdi. Ya'ni o'zining dokumentini topshirdi ishga kirish uchun.
qaysi biri ishga joylashib ketadi. Bitta vakansiya bor. Singapurskining talabasi ham topshirdi o'sha vakantga. Moliyani talabasi ham topshirdi. Qaysi biri ishga kirib ketadi deb o'ylaysiz? Albatta, Singapur Management rivojlantirish institutining talabasi birinchilardan bo'lib ishga qabul qilinadi. Chunki uni yutuqlari ko'p. Ingliz tilini yaxshi biladi. Chet el bilimlarini olgan, dunyoqarashi keng. Dunyoqarash qayerdan keng bo'ladi? O'qituvchiga ham bog'liq dunyoqarash keng bo'lishi. O'qituvchi qanaqa ta'lim bergan, qanaqa yerda o'zining tajribasini ulashgan. O'qiyotgan kitoblari, o'qiyotgan darsliklarini o'zi ham dunyoqarashini kengaytiradigan bir zo'r omil bo'la oladi. Mana endi o'zingiz xulosa qiling. Agar siz ota-ona bo'lsangiz, farzandingiz qaysi universitetga kirishini xohlagan bo'lardingiz? Ertaga kelajagini yaxshi tasavvur qiladigan bo'lsangiz, qaysi universitetga topshirgan bo'lardingiz? Mana sizga ikkita universitetni taqqoslamasi. Endi siz aytishingiz mumkin, bu universitetda kontrakt qimmatda. Hech qanaqa qimmat emas. Singapur Management rivojlantirish institutining kontrakt qancha? 30 million so'm bo'lsa, bu universitetniki taxminan bir 10 milliongacha bo'lsa kerak, 10 million atrofida bo'lsa. Orada farq 20 million deb oladigan bo'lsak, o'sha 20 million pulni shu talabani o'zi bemalol ishlab topa oladi. Mana Singapur Management rivojlantirish institutining bolalari o'zlari dars berib, o'zlari ishlab, o'zining kontraktini to'lay olishadi. Aksariyat talabalari o'zlari to'lashadi kontraktini. Yaxshi oilani farzandi bo'lsa ham, boy oilani farzandi bo'lsa ham, o'zi mustaqillikni xohlaydi. O'zi mustaqil pul topib, o'zi mustaqil kontraktini to'lashni istaydi. Bu mana dunyoqarashda kengayganligining alomati. Moliya universitetining talabalarini hali eshitmadim, balki bordir, lekin men eshitmadim, o'zi harakat qilib pul topib kontraktini to'lashini. Men ko'rganim bo'lishi mumkin. Kafe, Toshkentdagi bironta kafe restoranga kirsam, ofitsiantlar bo'ladi. Ular talabalar. Ko'pchiligi talabalar. Darsdan tashqari pul topish uchun o'zini yeguligi, o'zini kiyinishi, o'zini qanaqadir ehtiyojlari uchun pul topish uchun borib ofitsiantlik qilishadi. Yoki ayrimlari taksilik qiladi. Mana bizda shunaqa mentalitetda borki, universitetga kirsa otasi mashina olib beradi kimlardir. Va o'sha mashinasi bilan taksilik qiladi. Mana qarang, fokusi, ya'ni dunyoqarashi qayerga qarab ketyapti bu bolalarni. Singapur Management rivojlantirish institutining bolalari hech qachon bir taksilik yoki ofitsiantlikka o'zini ravo ko'rmaydi. Ular hammasi harakat qiladiki, yaxshi pul topishdi. Yaxshi pulni qanday qilib topishdi? Bilimini sotib pul topishdi. Ya'ni ularda ingliz tilisi yaxshi bo'lganligi sababli ingliz tilidan dars berib pul topa oladi. Matematikasi yaxshi bo'lganligi uchun matematikadan dars berib pul topa oladi. Yoki marketing yo'nalishi bor mana, marketing, reklama yo'nalishi. Bu yo'nalishda talabalik davrini o'zida qaysidir shaxsiy firmalar, xususiy firmalarga kirib, marketingini rivojlantirib, undan yaxshi pul topishadi. Mana azizlar, ikkita universitetni taqqoslab berdim. Aziz ota-onalar, siz o'ylab ko'ring, farzandingizni qaysi universitetda o'qitgan bo'lardingiz? Singapur bir yil yiqilib bo'lsa ham, 2 yil yiqilib bo'lsa ham, Singapur Management rivojlantirish institutiga kirsa, albatta yutadi. Albatta yutadi. Bu hayotdan olib gapirilgan gaplar. Kontragi u hech qachon qimmat emas. 30 million pulni qo'liga ushlamagan inson doim aytadiki, 30 million pul bu qimmat deydi. Lekin 30 millionni o'zi ishlab topib qo'liga ushagan inson 30 million bu hech qanaqasiga qimmat emas deydi. Chunki o'zi qodir bo'lgan, o'sha pulni topa olgan inson hech qachon buni qimmat demaydi. Chunki universitetning maqomi uni kontrakti bilan o'lchanmaydi azizlar. Undagi berayotgan bilimi, undagi tajribali o'qituvchilarini maqomi bilan o'lchanadi. Shunday ekan azizlar, farzandingizni to'g'ri universitetga yo'naltirishingizni tavsiya berib qolamiz. Sog' bo'linglar.